Orzuda Yangi Hayot svetofordan ozgina o'tganimizda, chap qo'ldagi ko'chada, asfalt ko'chadan kirganimizda, katta yo'lga 200 metr yaqinligidagi 20 sotixdan oshiqroq noturar joyimiz sotuvga qo'yildi. Videoni oxirigacha ko'ringlar, o'z ichkarilarni ham birma-bir tanishtirib beraman. Uni katta yo'ldan bir 150 metr, 200 metr asfalt bo'ylab kirganimizda chap qo'limizda joylashgan. Hozir ichkarilarni birma-bir ko'rib chiqamiz. My emotions in a healthy manner. And just because Kirganimizda o'ng tomonimizda 600 kvadratli binoyimiz bor. That actually matters. And every day I drive my car to my little job. And I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Ishlab chiqarish uchun noturar joy qidirib yurgan tanishinglarga ushbu videoni jo'natib, yuragini qizartirib qo'yishni unutmaymiz. Gaz, suv, свет, kanalizatsiyada umuman muammo yo'q. Hujjatlar 100% joyida. Egalarini raqamlarini video tagiga yozib qoldiraman. Telefon qilinglar. Namangan Yangi Uylar nomidan chiqsani chiroyli narxlarda kelishtirib beriladi. Narxini egalarini iltimoslariga muvofiq kelishuv asosida qo'yilib, telefon qilinglar. Yaxshi narxlarda qilib beriladi.